Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Menga birorta fohisha topib bersangiz, militsiya uchastkasi boshlig'i kapitan Sunnatov mening bu iltimosimdan dong qotib qoldi. Kechirasiz, bu yer melisaxona, biz qo'shmachilik bilan shug'ullanmaymiz. Chindan ham taajjubda g'oldiradi u. Ikkinchidan, siz o'zingizga yarashmagan ishni qilmasangiz bo'larmidi? Uzr, men sizni ozgina qitiqlash maqsadida tomdan tarasha tushgandek, kapitan endi yengil tortib yuziga tabassum yugurdi. Shunday demaysizmi? Qiziqchilik bo'lsa, men ham o'zimni tomdan tashlashimni bilasiz-ku. U boshini boshimga yaqinlashtirib, huzur bilan qiqirladi. Qani yoriling, o'rtoq jurnalist. Kennoyim uydan ketib qolganlarmi deyman. Men uning hazil va kulgisiga oz-moz qo'shilgan bo'ldim-da, keyin yuzimga jiddiyroq tus berib, "Kennoyingiz xudoga shukr uyda," dedim. Lekin men hozir chindan ham fohisha qidiryapman. Sunnatov yana sergak tortdi. Men sizni tushunmayapman. Ochiqroq aytsam, redaksiya topshirig'i shunday. Fohishalar hayotidan material tayyorlashim kerak. Sizdan yordam so'rab keldim. Ro'yxatingizga tushgan biron nuqta bo'lsa, kapitan hammasi tushunarli degan ma'noda bosh qimirlatib qo'ydi-da, vazmanroq o'rnidan turib, xona ichida iyagini qashigancha u yoq bu yoqqa xorg'in yura boshladi. Endi uning kayfiyati buzilgandek edi. Men Sunnatovning egnidagi oxori to'kilib bo'lgan porimiga, kiyimidagi tugmalarni holdan toydirib turgan yo'g'on gavdasiga, silliq qilib taralgan siyrak oq sochiyu xorg'in qadam tashlashiga zimdan nazar tashlab jim o'tiribman. Qaribdi. Kechagi Sunnatov emas. Hayoldan o'tkazaman o'zimcha. Yaqinda ham qanaqa edi-yu. Poshnasining tovushi 100 metr joydan eshitilib turardi. Halol odam. O'zi shunday, yaxshilar tez ishdan qolishadi. Sunnatov bilan tanishganimizga ko'p bo'lgani yo'q. Ismi Turdimat aka. Militsiya hayotidan material lozim bo'lganda, uncha-muncha yordami tegib turardi. Gazetani, gazetachilarni xush ko'radi. Huzuriga muxbir kirib borsa, xuddi general kirib kelganday, astoydil xizmat qilishiga bormiz. Nihoyat u qarshimga kelib o'tirdi. Keyin sinovchan bir nazar tashlab oldi-da, asta tomoq qirib, bosiqroq ohangda so'radi. Ilgari ham yozganmisiz? Tushunmadim. Fohishalar haqida ilgari ham yozganmisiz demoqchiman. Ilgari, ha, shunga yaqinroq bir narsa yozganman. Bunga ancha bo'ldi. Nima edi? Turdimat aka savolimga javob berishga shoshilmadi. Menga o'ychan va loqayt tikilib turaverdi. Shu topda o'sha bundan ancha yil ilgari viloyat roznomasida chop etilgan shantaj nomli maqolani eslayman. Tabim xira tortadi. Axir o'sha maqolani deb ozmuncha aziyatlar chekmadimmi? Kechagidek esimda. Shaharda mishmish tarqalib qoldi. Kuydirgi degan fohisha qiz chiqibdi. Go'yo olov emish. O'zi ham shunaqa chiroyli emishki, har qanday toshbag'ir erkak uni ko'rganda tutday to'kilib qolarmish. Dadiyam juda balandmish. O'sha kunlari menga huquq tartibot xodimlari tomonidan fosh etilgan va ancha shov-shuvga hamda sharmandalikka sabab bo'lgan bir jinoiy ishni gazetada yoritish vazifasi topshirildi-yu, ana shu bahonada xuddi o'sha kuydirgijon bilan tasodifan uchrashib qoldim. Jinoiy guruh Rashod ismli ashaddiy bir tovlamachi boshliq reketchi zo'ravonlardan, ular bilan hamkorlik qilgan bir guruh fohisha qizlar hamda shahardagi bir mehmonxonaning mas'ul xodimlaridan iborat edi. Jabrdiydalar esa pul degan narsani xazondek yig'ib olib, xazondek sovurib yashayotgan bir guruh maishatparast korchalon amaldorlar. Ma'lum bo'lishicha, chetdan jalb qilingan va bu atrof uchun hali notanish, go'zal va yosh fohisha qizlar ana shu ishratparastlarga tuzoq o'rnida ishga solingan. Uchrashuvlar odatda o'sha mehmonxonaning oromijon xonalariga belgilangan. Mana, o'sha ishratparast janob, qirchillama yigit bo'lib, tayinlangan xonaga kirib keldi deylik. Mehmonxona bekasi unga hali ancha g'or va gulligi tufayli shu ishga rozi bo'lgan, qo'shtirnoq ichida Bokira qizni ro'para qiladi. Bokira yigitga endi majburan taslim bo'lgan paytda, davangirday yigitlar paydo bo'lishadi. Ulardan birining qo'lida video kamera, yotganlarni ipidan ignasigacha boblab suratga olyapti. Shundan so'ng, u yog'i nima bo'lishi o'zingizga tushunarlidir.
bokiraligicha qolgan haligi qiz yuz bergan voqeadan sirayam ajablanmaydi. Oxistagina o'rnidan turib indamay xonadan chiqib ketaveradi. U bilan hech kimning ishi yo'q. Gap nimadaligini endigina tushunib yetgan, qo'rquv va sharmandalikdan dir-dir titrayotgan janobni maromida suratga olib bo'lishgach, zo'ravonlar asosiy maqsadga ko'chishadi. Joningdan, amalingdan, obro'ingdan umiding bo'lsa, ana shu tarzda tuzoqqa tushib, katta-katta to'lovlar evaziga qutulib qolganlar orasida shahar umumiy ovqatlanish tresti direktori Hakam Samatov deganlari ham bor edi. Unga yuqorida gap borayotgan kuydirgini ro'para qilishgan ekan. Bu gal ham operatsiya binoyidek o'tgan. Biroq Samatov shartlashilgan pulning hammasini berolmaganidan o'rtada janjal chiqadi. Kuydirgi hal qiluvchi xizmati uchun arzimagan haq to'lashganiga achchiqlanib, tovlamachi Rashodni prokuraturaga sotib qo'yadi. Shuning uchun ham tergovga oshirilgan mazkur jinoiy ishda kuydirgi ishtirokchi sifatida emas, balki asosiy guvoh hisoblanardi. Bir muncha keksayib qolganiga qaramay, baland va barvasta jussasini g'oz tutib yuradigan, qiyofasi jiddiy, biroq xush tabiatli shahar prokurori Mirzamatovning ish kabinetida o'tiribmiz. Tergov ishlari tugab, bugun erta sudga oshirilishi lozim bo'lgan Rashodchilar delasi bo'yicha prokurorning shaxsiy mulohazalarini olyapman. Shu payt kabinet eshigi ochilib, ichkarida baland poshna tufliyu jinsi shim kiygan, qaddi basti qolipdan chiqqandek g'oyat xushbichim 23-25 yoshlardagi oppoqqina suluv bir qiz paydo bo'ldi. Qayrilma qoshlar, o'ng yonog'iga qo'ngan nuqatday tim qora holini ko'rib, 3 kunlik hilol bilan yo'ldosh turgan Zuhro yulduzi ko'z oldimga keldi. Mumkinmi prokuror aka? Buni qabulxonada so'rash lozim edi. Biroz jerkibroq javob berdi Mirzamatov. Rast kirdingmi? Endi kiraver. Qiz prokurorning tanbehiga e'tibor bermadi. U o'zini erkin va bamayli xotir tutar edi. Qabulxonangizda hech kim yo'q ekan. Tergovchingiz prokurorga uchrang deganiga to'g'ri kirib kelaverdim, deb qo'ydi u biz tomon bir muncha nozu ishva bilan yaqinlasharkan. Xona ichiga farangi atirning o'tkir hidi taraldi. Ana bu yerga o'tir. Uni to'xtatib, bir chetdagi qator stullarga ishora qildi prokuror. Keyin menga ma'noli boqib, bu ayol Xolida Toshmatova, deb qo'ydi. Laqabi kuydirgi. Voy, unaqa demang prokuror aka. Meni ayol deyishlariga hali ancha bor. Nozu firoqda chiroyli dudoqlarini cho'chchaytirdi kuydirgi. U stullardan biriga yoyilibroq joylashib, qo'lidagi ko'knorigul sumkachasini tizzasi ustiga olarkan, yana qo'shib qo'ydi. Agar ayol yoshida bo'lsam, hakim aka meni qizligimga ishonarmidi? Men seni bu yerga taklif qilishimdan maqsad, manavi yigit, jurnalist Sobir Qanoat, sen bilan bir-ikki og'iz gaplashib olmoqchilar. Kuydirgi mening aft angorimga qarab qo'ydi-da, keyin xotirjam ohangda kinoya omuz so'radi. Hozir vaqtim ziqroq edi. Adresimni bersam, uyda gaplashib ola qolsak-chi? Uning nimaga shama qilayotganini tushunib, ichimda kulib qo'ydim. Mirzamatovning ham ko'zlari xiyol qisilgandek bo'ldi. Mushtini og'ziga tutib, asta yo'talib oldi-da, keyin gapni kalta qil, dedi unga xo'mrayibroq. Bu yerda sening vaqting ham, uy adresing ham hech kimni qiziqtirmaydi. Kuydirgi prokuror tomon yengil uf tortib qo'ydi-da, so'ng yana menga yuzlandi. Xo'p akajon, ixtiyorim sizda. Men uni cho'chitmaslik niyatida stol ustida turgan yon daftarim bilan ruchkamni olib, cho'ntagimga solib qo'ydim. Keyin imkon qadar muloyimlik bilan muloqotga kirishdim. Meni hammasi bo'lib 3tagina savol qiziqtiradi. Ovozingiz qaymoqday ekan, ashulla-pashulla aytmaysizmi? Prokuror yana unga xo'mraydi. Jim o'tir. Bo'lmasa, kuydirgining ham yuziga endi jiddiylik yugurgandek bo'ldi. Bo'pti, kechirasiz. U shunday deya menga savolomuz boqdi. Agar sir bo'lmasa, Xolida degan chiroyli isming bo'la turib, nega seni kuydirgi deb atashadi? Kuydirgi avvaliga jimib qoldi. Menga o'ychan boqqanicha nimanidir esladi. Xiyol jilmayib, keyin so'z qotdi. Bolaligimda juda sho'x, kuydirgi bo'lib o'sganman. Tekkanga tegib, tegmaganga tosh otardim. Ayam raqqosa edi. Ba'zan haftalab to'yma-to'y ketardi.
piyonista o'gay dadam bo'lardi. Bir kuni o'shanda men 10 yoshlarda, yana ikkita ukacham ham bor. Uxlab yotuvdik. Bir vaqt cho'chib uyg'onsam, o'gay dadam o'lguday mast, qip yalang'och gandiraklab ustimda turibdi. Men o'rnimdan shoshib turib o'zimni tashqariga otdim. Hovliga o'tib yum-yum yig'ladim. O'sha uydan chiqib ketganimcha qaytib bormaganman.